Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 24-yanvar payshanba. Afg'oniston hukumati raisi Abdulla Abdulla Qo'shma Shtatlar va dunyo ham jamiyatidan Afg'oniston taqdiriga qo'l siltamaslikni so'ramoqda. Amerika prezidenti Donald Trump Afg'onistondagi 17 yillik harbiy kampaniyadan bezor bo'lganini, qo'shinlarning katta qismini chiqarish ustida o'ylanayotganini aytgan. Bu mamlakatda tinchlik qachon qaror topishi noma'lum. Taliban jangari harakati mamlakat yarmini nazorat qiladi. Qonli hujumlar odatiy holga aylangan. Davosdagi xalqaro iqtisodiy forumda so'zga chiqqan Abdulla Abdullaning aytishicha, jahon hamjamiyati uning mamlakatidan yuz o'girmasligi kerak. My point. All together. Afg'onistonga do'st va hamkor davlatlar tinchlik yo'lida qon to'kdi, ko'p pul sarfladi. Ularga sabrli bo'ling deyish albatta oson, ammo harakatlari natijasiz qolayotgani yo'q. To'g'ri, 18 yilda ko'p xatolarga yo'l qo'yildi. Biroq afg'on xalqining bu xatolarda aybi yo'q, dedi Abdulla. Prezident Trampning aytishicha, Qo'shma Shtatlar Afg'onistondagi kampaniyasini susaytirishi, boshqa davlatlar esa qattiqroq harakat qilishi kerak. But why is it? Nega Rossiya yo'q u yerda? Hindiston va Pokistonchi? Nega biz u yerdamiz? Axir Afg'onistondan 10 ming kilometr naridamiz-ku, dedi Tramp. Taliban AQSh maxsus vakili Zalmay Xalilzod bilan muzokara qilayotganini tan oldi. Muloqotdan qanday natija bo'lishi hozircha mavhum. Afg'oniston ichki ishlar vazirining sobiq o'rinbosari Mirza Muhammad Yarmandning aytishicha, tomonlar jiddiy muzokaralardan oldin sulhga kelishib olishi zarur. Agar tinchlik yo'lida zulm va zo'ravonliklar so'nggi 40 yildan beri davom etmoqda, xalq yana 40 yil jabr ko'rmasligi kerak. Muloqotga sulhsiz kirmaslik lozim, deydi u. Matbuotdagi xabarlarga ko'ra, prezident Tramp Afg'onistonda harakatlanayotgan 14 ming amerikalik harbiyning yarmini chiqarishni rejalamoqda. Washingtondagi Brookings instituti tahlil markazi xodimi Madiha Afzalning aytishicha, agar bu rost bo'lsa, ustunlik muzokaralarda Taliban tomonidadir. Right now, Taliban Afg'oniston hukumati bilan muloqot boshlashdan oldin AQSh qo'shinlarini olib chiqsin degan. Qo'shma Shtatlar Afg'onistondan chiqishiga ishora qilganidan so'ng, toliblar savdolashish kuchiga ega bo'ldi, dedi tahlilchi. Prezident Tramp Venesuelada muxolifat yetakchisi Juan Guaidoni bu mamlakatning vaqtincha prezidenti sifatida rasman tan oldi. Tramp bayonotidan oldin Venesuela parlamenti Nicolas Maduro prezidentligini noqonuniy deb e'lon qildi. Guaido o'zini vaqtincha prezident deb e'tirof etdi. 23-yanvar kuni poytaxt Karakas ko'chalari Maduro hukmronligiga chek qo'yish talabi bilan chiqqan minglab odamlarga to'ldi. Politsiya bilan to'qnashuvlarda ayrim odamlar halok bo'lgani ma'lum. Venesuela muxolifati yetakchisi va Milliy majlis raisi Juan Guaido o'zini vaqtincha prezident deb e'lon qildi. Asumir formalmente las competencias. Uzurpatsiya va xiyonatkor hukumatga chek qo'yish hamda erkin saylovlar o'tkazish uchun davlat rahbari lavozimini vaqtincha bajarishga kirishar ekanman, ijroiya hukumatning barcha vakolatlarini o'z qo'limga olyapman, dedi Guaido. Maduro tarafdorlari ham namoyish qildi. O'rtoq Nicolas Maduro yetakchiligidagi Bolivarchi inqilobni himoya qilish uchun Karakas ko'chalariga chiqdik, deydi Ismoil Seder ismli odam. Maduroga sodiq sudyalardan iborat oliy sud parlament harakatini tergov qilishni buyurdi. Qo'shma Shtatlar Guaidoni vaqtincha prezident sifatida tan olib, Maduro hukumatini o'zgarishlarni talab qilayotgan fuqarolarga qarshi kuch ishlatmaslikka chaqirdi. Maduro bunga javoban AQSh bilan diplomatik aloqalarni uzib, Amerika diplomatlariga mamlakatni tark etish uchun 72 soat muhlat berdi. AQShning imperialistik hukumati bilan diplomatik aloqalar va siyosiy munosabatlarni to'xtatishga qaror qildim, dedi prezident Maduro. Braziliya va Kolumbiya kabi mintaqadagi ba'zi mamlakatlar ham Guaidoni olqishladi. Kolumbiya Venesuela xalqi o'zini diktaturadan xalos etish uchun Kolumbiya Juan Guaidoni prezident sifatida tan oladi va demokratiyaga o'tish jarayonini qo'llab-quvvatlaydi, dedi Kolumbiya prezidenti Ivan Duke. Maduro 2013-yilda prezidentlikka kelganidan beri iqtisodiy inqiroz kuchayib, oziq-ovqat va dori-darmon kamomadi so'nggi yillarda 2 milliondan ziyod odamni mamlakatni tark etishga majbur qildi.
Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr, salomat bo'ling.